Görürüz bugün radarımızda kimler çıkan ekim. Osinini maqtan yaptimi demeylar, maqtashga arziydi. Meni jannatim ovsinim, o'tta o'qimishli, o'ziyam naq to'tta til biladi. O'zbekcha, yolg'oncha, tuhmatcha, ikki yuzlamacha. Ancha muchasiga emas, bunaqa bu darajada o'qimishli bo'lish. To'g'rimi? Osini bolalar. Nosning o'zi hulidir, tamakining gulidir, nos qolmagan yigitlar tepaga chiqib uliydi. Nosning o'zi uyada chaqirsang kelmas, tiyada kayfi tutib chakkan so'ng qo'zi go'shtdan ziyada. Qo'lga olganda nosni esla qizil gilosni ulpachilikka qo'shma, nos chakmagan iblosni. Tushundingmi, bratanman? Hurmatli va hurmatsiz tenderdan joy sotib olib, radar qo'yib o'rnatayotgan tadbirkorlar diqqatiga. İloyim, janoziyligi, uliyligi buyursin. O'sha radar raporlari, pullari o'shan orqasidan kelayotgan sizlarga mablag' 10 ming dollar, 15 ming, 20 ming dollar tikarkan sizlar-da, mazzamishdi. Oyiga 100 ming, 200 ming dollarlab kelib turarmish. Odamlarning cho'ntagini quritib tashadinglar-yu, quritib yubordinglar-yu. Odamlar taksichilik qilib oilasini boqsinmi yoki sizlarning cho'ntagingizga, sizlarning ko'tingizga pulini tiqsinmi? Ey, vijdoningizga Rochi de bilet ülkeyle gibi yursun vicdansızlar. Futbol cazibesi devam ediyor. APL şiddetle La Liga kutlayan bastara. Milyonlar onu tomoşa kılıp tutmuşlar. Kampanya göz şöyle yukamintar eder. Yenge roka kılıkçılar için 100% bonusa takdim edilir. I was gonna eat this place, but not now. Bilasizmi, erkakni sevdirish juda ham oson. Buning uchun shirin so'z va e'tiborni o'zi kifoya. Aynan qanday shirin so'zlarni aytish kerakligini esa men sizga pastda qoldirdim. Pastdagi 5 ta SMSni yoki gapni siz unga ayting va effektini ko'rasiz. Eng asosiysi hamma qiziq qiladigan banal xatolarni qilib qo'ymang iltimos. Va menga obuna bo'lish unutmang, chunki bu yerda biz ayollarni magnit ayolga aylanish sirlarini va erkaklarni bittada sevdirish usullarini o'rganamiz.